الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز محمود الله، الله سبحانه وتعالى حمل على المسجد مشروك وشريك معروف جان حاجي برادر مزبلن سایفتی برادر مزبلن نبیر کرشنی که باسبت لره مزر عبدالله اغول لره اغول فرزن کرشنر مناسبت برن چکرنگن زیافت که باسبینگن قنابر مزگن الله عجر عظیم را اطاعتسن بلن شنده بخورسن چلی کن چکرنیز یرا فیزی گر فیز برکاتی گر برکاتو شدود Toshkentda kechagi kunduz tinim bilmay dinimizni xizmatida barlomo o'tirgan Hazrati Shayximiz marhum Muhammad Solih Muhammad Yusuf hazratlarining eng peshqadam shogirdlaridan bo'lgan bu Abror Ali Muxtor domlamizga tashrif buyurganlar. Muhtaram azizlar, ulamolarimizni shunaqa gaplar borki, ummatni ya'ni hanafiy mazhabga mansub bo'lgan kishilar namozida imom al-Hadi rahmatullohi alayhi haqqilariga duo qilishligi lozim bo'ladi deb aytib qo'yishgan. Chunki mujtahid zotlar dinimizni barcha arkonlarini farz, vojib, sunnat, mustahab deb bayon qilib berishgan, oydek ravshan qilib berishgan. Qaysi bir amalni agar biz shuni mundoq nazar soladigan bo'lsak, tayyor shuni farz, vojib, sunnat, mustahab ekanligini biz bilamiz. Ana shu zotlar tufaylida shunga qiyoslab aytamanki, garchi namozimizda duo qilib valilmu'minina valmu'minat duoyimiz o'zi shomil, shundoq hamma mo'minlarni haqqiga, lekin hozirda o'z davrini o'ziga yarashu nihoyatda dolzarb masalalari bor, zarurat va zaruriyat deydi. Yoshlarimizni aqidasiga daxl qilib ularni turli xil ota-bobolarimiz, ajdodlarimiz ahli sunna va jamoa aqidasida kelib kelgan sunnati saniyaga xilof ravishda bir botil aqidalar bilan o'z yurtiga tajovuzkorona harakatga sabab bo'ladigan, yoshlarimizni buzishligiga sabab bo'ladigan, tashqaridan bo'ladigan hujumlarni dafini qilib turgan, shularga kerakli darajada hujjatul boliga bilan yetuk hujjatlar bilan ularni tafqirib turgan bu ustoz Abror Ali Muxtorni men tanitmoqchi bo'ldim sizlarga. Sababi birodarlar bularni haqqiga duo lozimligi uchun, duolaringizda eslashligingiz uchun hazratimiz Shayx Muhammad Solih hazratlarini bir necha kitoblarni taslim qilishliklari bilan bir qatorda yetim shogirdlarni tayyorlab hozirda siz bilan bizga har jihatdan savollarga javob bu shubhalarni tarqatib turgan, yoritib berib turgan shogirdlar borligi, shu jumladan Muhammad Ayubxon domlamiz mana diniy idorada hazrati muftiy hazratlarini yordamida turibdilar, ajoyib xizmatda turibdilar. U kishi havas qilib kiyom qilgan Muhammad Loyiq qoli ham mana bugun shu dasturxon atrofida shu ziyoratga ataylab Toshkentdan kamol bu farzandlarni ma'rifjon hoji farzandlarini bir qator tarbiyasini ajib bir mashaalloh tahsinga sazovor qilib bu Ravud degan joyga borsangiz ilmiy ma'rifat ishlarini u yerda kutib
kuru, bu yöndeki kitabları kuru. Bu etraftaki bana Abla Ali Muhtaraham bu şeyde görgenler, bu şeyde görgenler. Maşallah. Kursa insan kuvvet. Hem bir de mahallede şöyle kabr perzenti terbiyeler koysa, dinimizle, halkımızı oynadığım, marifetini oynadığım, ilmi seviyesi aşılığı, özünün akidesini yakışırışlığı, mezhebini yakışırışlığı, amin bo'ladigan sharoitlarni qilib qo'ygan mashaalloh shu manfijon hoji birodarimiz farzandlari bu Murodulloh, Mirabdulloh, Mirza Abdulloh hammalari go'yoki aka-ukalarimiz sovg'a qilishadi bu borada. Ularni muhabbati tufaylidan hozirgi mana bu aqiqani marosimida ham mana bu ustozlar, qolilar tashrif buyurishgan. Muhammad Ayfon domla umid bilan bu kishini xolidi kuyov qilganlar. Albatta bir necha kuyovlarimiz bor, qizini berishlikda odam xo'p mulohaza qiladi, har tomonni o'ylaydi, ikki dunyoni saodatiga ega bo'lsa ekan deydi. Ko'zlagan maqsadidan ziyoda ilohiy maqom martaba ikki dunyoni saodatiga ega qilsin, qoridonlarni ham ko'zlardan o'zi asrasin, xizmatlari ulkan bir xalqimizni Qur'onga bo'lgan muhabbati, Qur'onni to'g'ri talaffuz qilish, Qur'onni Allohning roziligida o'qishlikka bu kishini har bir harakati ilohim shu sabab bo'lsin. Bugun ajoyib bir anjuman, ixlosga yarasha bo'ldi bu. Bizni Namanganda ham Abdulbositimiz bor, o'zlari ustaxon bo'lib hech kina bo'lib Shamsiddin qorbonlarimiz ulug' ustozlarimizni oldlarida duo olgan, Anjonda Rahmatulloh qorakam degan mo'min qorakamni o'g'illarida ta'lim olgan bizni Abdulbositimiz bu, yomon ko'zdan asrasin, bu kishi ham shu yerda. Bulardan hammasini Qur'on eshitgimiz keladi. Endi buni fursatdan foydalanib, xo'p Qur'onni bir Abdulbosit qori boshlab bersalaru suhbatni keyin Abror Ali Muxtor domlamizlarga beraman. Bir xotirjam bugun bir maza qilib inshaalloh ham Qur'on eshitib ham suhbatidan bahra olamiz inshaalloh. Qani xolo aytamikin?
Sallallahu aleyhi ve sellem.
ett fjärrsätt. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حق سبحانه وتعالى وزنين سيغان بندلارنا turli tuman ne'matlar bilan mukarram musharraf qilib bu ne'matlarning ortidan ulug' darajatlarga erishishligini maqsad qilib o'zining bandalarini dunyoda boshqalar ya'ni boshqa millatlar erisha olmaydigan narsalar bilan siylaydi. Bandaning dunyoda erishishi mumkin bo'lgan ya'ni ne'mat olarak unga hiba qilinadigan, sovg'a qilinadigan ne'matlar ichida iymondan ortig'i bo'lmaydi. Haq subhanahu va taolo qaysi bir bandaga o'zini tanishlik ne'matini bergan ekan, bu banda dunyoda boshqa har qanday narsalardan o'zini ustun ne'matga ega ekanligini his qilishi lozim bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo boshqa ne'matlarni iymon ne'mati bilan birga ne'mat ekanligini zikr qiladi. Haq subhanahu va taoloning bergan ne'matlari ichida farzand ne'mati ham alohida o'rin tutadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Shura surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Lillahi mulkus samawati wal ard. يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما والله وإنه عليم قدير صدق الله العظيم الله سبحانه وتعالى yeru osmonlarning mulkiga sohib bo'lgan zotdir. Mana bu e'tiqod, iymon, tavhidning asoslaridan hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo yeru osmonlarning mulkining xos egasidir. Hech kim bu mulkda sheriklik da'vo qila olmaydi. Buni bilgan inson yeru osmonlarning mulkini sohibiga ibodat qilishligi bilan faxrlanishligi kerak. Biz ibodat qilayotgan zot, biz sig'inayotgan, aytgan gapiga itoat qilayotgan, bo'ynimizni egib, sajdaga unga itoat qilib, iltijo qilayotgan zot yer va osmonlarning mulkiga sohib bo'lgan zot. Bu e'tiqod, bu tushunchaning ortidan Alloh subhanahu va taolo farzand ne'matini zikr qilishni boshlaydi. Yahabu liman yasha'u inathan. Bu osmonlar va yerning mulkining sohibi bo'lgan zot xohlaganiga qiz farzandlar sovg'a qiladi. Ya'ni mutlaq o'g'il bermasdan faqat qizni o'zini berishligi mumkin. Va yahabu liman yasha'u zukur. Xohlaganlariga o'g'il farzandlar beradi. O'g'ilni o'zini beradi, qiz bermasligi mumkin. Mufassirlarimiz aytadilarki, nima uchun inathan kalimasida alif lam yo'q? Zukur kalimasida alif lam bor. Chunki insonlarning tushunchasida sharaf ma'nosida o'g'il bola fazilatli hisoblanadi. Har qanday inson tabiatan o'g'il ko'rsa xursand bo'ladi. Tabiatan bu. Lekin Alloh subhanahu va taolo o'g'ilning fazilatini alif lam bilan ma'rifa qilib zikr qilishdan tashqari inathan kalimasini qiz farzandni o'g'ildan oldin zikr qilib qo'ydi. Bu ulamolarimiz buni tafsirida aytar ekanlarki, ayol kishi agar birinchi farzandi qiz bo'lsa, u barakotli hisoblanadi. Ayolning barakotli ekanligiga birinchi farzandi qiz ekanligi dalolat qiladi. Chunki Qur'on qizni birinchi zikr qildi. Fazilat tashrif ma'nosida aliflom bilan zukurga aliflomni qo'shdi deydi. Au yuzawijuhum zukronan va inatha. Alloh xohlasa
iroda qilsa qiz va o'g'ilni aralashtirib beradi. Va yaj'alu man yasha'u aqima, Alloh xohlaganlarini aqim tug'mas qilib qo'yadi. Arab tilida aqim kalimasini boshqa sinonimi, ya'ni murodif ham bor. Aqimni yana bir boshqa, ya'ni muqobili aqur keladi. Zakariya alayhi salatu vassalomni Alloh subhanahu va taolo keksayib qolgan paytlarida qilgan duolarini ijobat qilganda va mar'ati aqir deganlar. O'sha joyda ayolim tug'mas degan gapni gapirganlar. Lekin u joydagi kalimadagi aqir, aqur kalimasi aqimdan farqli ekan. Ya'ni arab tilida aqim bo'lib oxiri og'iz bekiladigan jumla bilan tugasa mutlaqo tuzalmaydigan tug'mas ekan. Lekin aqur bo'lsa, og'iz oxirida ochiq qoladigan bo'lsa, buni davosi bo'lishi mumkin. Tug'mas yoshga yetdi-yu, Alloh iroda qilsa, uni davolasa mumkin degan ma'noda. Lekin yuqoridagi Shura surasida kelayotgan holat va yaj'alu may yasha'u aqima, Alloh xohlasa kimni tug'mas qilib qo'yadi. Dunyoda ming hamma imkoniyati bo'lgan taqdirda ham Alloh farzand bermasa imkoniyati yo'q degani. Alloh bermasa bo'lmaydi. Biz dunyoda hayotda ko'zimiz bilan ko'rib turgan qancha misollar bor. Dunyoni bir tomonidan ikkinchi tomoniga yumaloq yostiq qilib tashlaydigan odamlar, ming afsus, farzandi yo'q. Buni Allohning irodasiga iymon keltirgan mu'minlar yaxshi tushunadi. Shuning uchun mu'minlik Qur'onning bu oyatlarining boshida iymon keltirishimiz kerak bo'lgan kavniyot, dunyodagi qonuniyatlar, bularning barchasiga bo'lgan ishonchimiz farzand masalasida ham iymonimizni taqozo qiladi. Alloh subhanahu va taolo farzand berar ekan, yer va osmonlarning mulki Allohniki ekanligiga iymon keltirgan odam endi farzandini mana shu Allohni taniydigan inson qilib tarbiyalashligi lozim bo'ladi. Farzand tarbiyasi to'g'risida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning bir qancha ko'rsatmalari bor. Aqiqa masalasida bir qancha sahih hadislar bor. Bizning Hanafi ulamolarimiz aqiqa masalasini, mutaqaddim ulamolarimiz qurbonlik hosil, qurbonlik shori bo'lgandan keyin mansuh bo'lgan degan gapni gapirishgan. Lekin keyingi mutaaxir ulamolarimiz aqiqaning mustahab amal ekanligini, bunga amal qilishda savob borligini, sahih hadislar buni quvvatlashligini ta'kidlashgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Al-gulam murtahanun bi aqiqatihi." Farzand o'zining aqiqasiga garovlangan. Ya'ni farzand ko'rgan odam farzandning shukronasi uchun aqiqa qiladi. Aqiqaning o'zi lug'aviy ma'nosi kesti degani. Lug'atda ulamolar sochni kesishligiga, o'g'il bola bo'lsa sunnat qilinishligiga, u tug'ilganda xursandchilik uchun qo'y so'yilishligiga nomlangan nom deb aytishadi. Aqiqaning o'sha farzandni unib o'sib, sog' salomat o'sishligiga garov sifatida so'yishligini ham alohida ta'kidlanadi. Farzand tug'ilganda farzandning ismini qo'yish otaning zimmasidagi vojibotlardan. Alloh subhanahu va taolo farzandning ismini qo'yishga otani majbur qilib qo'ydi. Chunki farzand tug'ilganda o'zini o'zi nomlay olmaydi. Farzand dunyoga kelganda uning nomini qo'yishlik ota mas'uli bo'ldi. Qiyomatda so'raladi. O'g'lingga nima deb farzand qo'ygansan degan savol otaga savollar ichida beriladi. Shuning uchun har qanday inson farzand ko'rar ekan, uning shukrini ado qilishlik masalalarida ism qo'yishlikka ham e'tibor berishligi kerak. Bugungi xonadon barchalarimiz hurmat qilgan e'tiborli xonadonning ya'ni qadam ranjida qilgan farzand Mahmud ismi bilan nomlanibdi. Bu juda chiroyli ismlardan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Khayrul asma ma ubbida va hummit." Ismlarning eng afzali Allohga bandaligini eslatib turadigan va hamd, maqtovni ma'nosini berib turadigan dedilar.
Ubbideden murad Abdurrahman, Abdullah, Abdulkarim, Abdulvahhab kabi isimler. Hummiddan murad Muhammad, Mahmud, Ahmad kabi isimler. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, şeriatını bilgen, ulamalarını hürmet kigen, ahli ilimlerini gapiga quloq solgan xonadon farzandiga Mahmud ismini qo'yibdi. Alloh taolo ismiga munosib farzand bo'lishligini nasib qilsin. Haq subhanahu va taolo bergan farzandning shukronasi uning 7 kunligida aqiqa o'laroq bir jonliq so'yishlikni imkon topsa 14 kunligida, bo'lmay qolsa 21 kunligida, juda bo'lmasa undan keyin to balog'atga yetguncha imkoniyatiga qarab so'yishligini buyurdi. Farzand tarbiyalaridan yana biri farzandning dastlab chiqadigan tili Alloh kalimasi bilan, la ilaha illalloh kalimasi bilan, Qur'on oyatlaridan bo'lgan kalimalar bilan chiqishligini tashvishini qilish kerak. Farzandning Qur'on ta'limotiga ham yo'llab qo'yish otaning zimmasidagi burch hisoblanadi. Farzand agar otaning tarbiyalari ichida Qur'on ta'limotini o'rgana olmay qolsa, bu ma'noda ota mas'ul bo'lish ehtimoli bor. O'zi o'rgata olmasa, o'rgatadigan odamga olib borib, farzandni Qur'on ta'limoti bilan, sunnat muhabbati bilan ta'lim berib qo'yishligi lozim bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo farzandni ne'mat ekanligini his qilishlik bilan birga uning shukrini ado qilishlikdagi shukr shartlariga ham e'tibor qaratishligimizni buyurgan. Shukr o'zi 3 narsa bilan ado bo'ladi. Dastlab berilgan ne'matni kim tomonidan berilganligini e'tirof qilish shukrning 1 rukni. Bir bandaga bir ne'mat kelsa-yu o ne'matni o'zim topdim desa, shukrga putur yetadi. Odamlar pul topadi, boylik topadi, obro' oladi, har turli dunyoviy ishlarda bir narsalarga ega bo'ladi. Bular barchasi ne'matlar, lekin bular menga Alloh tomonidan berilyapti degan e'tirof bo'lsa, shukrning 1 ruknini ado qilgan bo'ladi. Shukrning 2 rukni berilgan ne'matni o'sha ne'mat taqozo qilgan yo'lga sarflash bilan bo'ladi. Obro zakoti bor obro'ni. Siz qayergadir borsangiz, sizni gapingiz o'tadigan o'rinlar bor. Boshqa insonlar o'sha o'zlarining ehtiyojlarini o'zlari yetkaza olmaydigan o'rinlarda siz u obro'ni zakotini ado qilishingiz kerak. Qiynalgan beva bechoralar, muammoga uchragan insonlarning muammosini hal qilish sizni zimmangizda bir ma'noda vojib bo'ladi. Pulning zakotidan tashqari obro'ning ham zakoti bor. Uni ado qilinmasa, ne'matning shukrini to'g'ri sarflagan hisoblanmaydi. 3 shukr shartlari tilda izhor bo'lish kerak. Alhamdulillahi robbil alamin, alhamdulillahi val minna. Allohga shukrki bu narsalarga tilimiz bilan ham iqror qilamiz degan ma'noni ifoda qilish kerak. Agar farzand ko'radigan bo'lsak, farzandni Alloh bizga berdi degan e'tiqodimiz tom bo'lsa va bu farzandni Alloh rozi bo'ladigan yo'lga tarbiya qilsak va buning shukrini tilimizda ham yoki shunga o'xshagan o'zimiz qadrdonlarimiz davrasida izhor qiladigan bo'lsak, inshaalloh robbil alamin shukrning izhorini to'la ado qilgan bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda menga shukr qilinglar, o'zim ziyoda qilaman deydi. Shukrning mukofoti yana ziyodalik. Shukr qilgan odamga Alloh subhanahu va taolo ziyodalikni beradi. Lekin shukr qilmagan odamlarga shukrning ziddi kufr ekanligini zikr qiladi. Kufr 2 ma'noda, bittasi kufroni ne'mat ma'nosi, ikkinchisi Allohning ne'matlariga nonko'rlik qilish. Ya'ni kufr qilish, inkor qilish ne'matni o'z haqqida haddida ishlatmaslik. Buni zikridan keyin inna azabi lashadid dedi. Agar shukr qilmasanglar, ne'matni berish, uning oqibatida ne'matga shukr qilish shartlari ado qilinmasa, endi azobim qattiq dedi. Allohning azobi qattiq ekanligini biz his qilamiz. Lekin hayotimizda farzandini to'g'ri tarbiyalamagan odamlarning hayotdagi achchiq qismatlariga ko'z tashlasangiz,
Allohning azobi o'ta qattiq ekanligini yanada his qilasiz. Farzandidan qutula olmay turgan, bu farzandni nima uchun dunyoga keltirdim deb o'zining boshiga o'zi urayotgan odamlarni qancha-qanchasiga qarang. Bular ne'matni to'g'ri ma'noda Alloh buyurgan shar'iy nuqtai nazardan shukrning asl rukunlariga e'tibor qilmasdan katta qildi. Oqibat shukrga zid amal bo'lganligi uchun Alloh subhanahu va taolo dunyoni o'zida uning alamini toptirib qo'ydi. Qur'oni Karimda o'sha xohlaganiga o'g'il, xohlaganiga qiz, xohlaganiga aralashtirib beradi degan oyatlarning oxiridagi xohlaganini tug'mas qilib qo'yadi degan oyat ham iymonli insonlarni ko'ngillariga taskin beradi. Ba'zi insonlar farzand ko'ra olmaydi. Bu farzand ko'ra olmaslik insonni Alloh tomonidan azoblash emas. Chunki ba'zan o'sha farzand ko'rmaslik unga nisbatan ne'mat bo'ladi. Chunki atrofingizda yuqorida aytganimizdek turli xil musibatlar farzanddan ham kelib qolishi mumkin. Shuning uchun bergan ne'mat alhamdulillahi robbil alamin, bermasa Allohu akbar degan duoyi zikr bilan Allohni taqdiriga qadariga iymon keltirib davom etish kerak. Farzand berildi, bu mas'uliyat hisoblanadi. Unga amal qilishlik uchun juda jiddiy harakat qilish kerak bo'ladi va buning oqibatida farzandning dunyoni o'zida emas, oxiratda ham bu izzat tojini kiydirishligi g'amini qilish kerak. Nabi sallallohu alayhi vasallamdan sahih sanat bilan qilingan rivoyatda "Iza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath" odam bolasi vafot topsa, hamma amallari to'xtaydi, faqat 3ta amal ortidan ergashib boradi dedilar. Shulardan biri sadaqatin joriya, joriy sadaqot, ya'ni siz dunyodan o'tib ketdingiz-u, xalq foydalanib turgan yo'l, ko'prik, madrasa, maktab, bir insonlar bundan keyin quduq, shunga o'xshagan narsalardan foydalansa, sadaqa joriya bu. Aw ilmin yuntafa'u bihi, yoki odamlar manfaatlanadigan ilm. Albatta ilmning sharafi, ma'lumning sharafi bilan belgilanadi. Bu ma'noda shariat ilmlarini o'rganib, o'zidan keyingi xalqlarga oq va qorani tanib ketgan ulamolar bu ma'noda sadaqa joriyaning ham manfaatli ilmning ham, ya'ni sharafidan musharraf bo'lishadi. Uchinchi zikr qilingan narsa avvaladin solihin yad'u lahu, yoki bir farzand qoldirgan bo'lsa, solih farzand bo'lsa va ota-onaning haqqiga duo qilsa dedilar. Ne'matning abadiylikka muhrlaydigan, ya'ni imkoniyatlardan biri solih farzand. Ota-onaning haqqiga, ota-onaning haqqida har doim yaxshilik bilan duoda eslanadigan farzand. Ota 5 vaqt namozga jamoaga qatnab turadi. Dunyodan o'tib ketgandan keyin o'g'illar mutlaqo jamoatga aralashmay qo'yadi. Bu otaning tezda dunyoda ham nomi o'chib ketishligiga sabab bo'ladi. Farzand ota qatnab turgan jamoatga qatnab tursa, ota hurmat qilgan ahli ilmlarni ziyoratini davomiy qilib tursa, o'sha farzandni ko'rib otasi har doim eslanadi. Alloh rahmat qilsin, falonchining o'g'li bu deyiladi. Mana shu ma'noda farzandni solih tarbiya qilishlik mukofoti abadiydir. Alloh subhanahu va taolo xonadonga tashrif buyurgan go'dakni o'zi bus-butun o'sib, xalqi millatimiz uchun manfaatli shaxslardan bo'lishligini nasib qilsin. Xonadonni bu aqiqaning shukri uchun yozgan dasturxonlariga ajr mukofotlar bersin. Farzandni ahli ilmlarni hurmat qiladigan, ularga xizmat qiladigan, ularning sharaflari uchun doimiy harakatda bo'ladigan farzandlardan bo'lishligini Alloh taolo nasib qilsin. Qalblarimizdagi ezgu niyatlarimizni Alloh subhanahu va taoloning roziligi yo'lida o'zi Alloh taolo barakotli, mustahkam, sobit qilsin. Avvalo bu majlisda bizni ilk shar'iy bilimlarni o'rganishimizda ustozlik qilgan ustozlarimizni Alloh taolo umrlarini uzoq qilsin. Bu joyda Umar xondomlamiz, Alloh taolo bu kishilarni qilgan xizmatlarini Namangan ahli juda yaxshi biladi.
Namangan ahlini qadimda Namanganning vijdoni degan bir laqabni olgan zotlar, ajdahoning og'zida turib dinini xalqiga yetkazgan zotlar, bularning qadrini doimiy bilib yetib borishligimizni Alloh taolo nasib qilsin. Domlamizni oldilarida solihon domlamiz o'tiribdilar. Bu zotlar ham biz madrasada o'qiganimizda bizga ustozlik qilishgan. Alloh taolo bularning bizga bergan ilmlari, o'rgatgan bir harflarini umr bo'yi qil xizmatlarini qilib ado qila olmaymiz. Alloh taolo bularni umrlarini uzoq qilsin. Haqlarida har doim har namozimizda duodamiz. Alloh taolo bu duolarimizni o'zi ijobat qilsin. Bular yana kamtarlik qilib bizga o'xshagan talabalarning talabasini talabasiga qo'llarimizga mikrofon berib gapirishga ijozat berishyapti. Alloh subhanahu va taolo bu qilayotgan gaplarimizda o'zining roziligini topishligimizni nasib qilsin. Namangan ahlini bir ma'noda juda katta Alloh taolo ne'matlar bilan ne'matlantirib qo'ygan. Bunday ulug' zotlarning hurmatini, bunday ulug' zotlarning g'animat ekanligini bilib, bularning duolarini olib borishligimizda Xudo taolo o'zi bizlarga tavfiq, hidoyat bersin. Haq subhanahu va taoloning o'zini roziligi yo'lida barchalarimizni, qalblarimizni ulfat qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء Yeah.
kelgan mehmonlarimizni Alloh bundan-da ziyoda iqbol bergin. Uzoq yillar xizmat bergin, salafi solihlarning xizmatlarida ana shu ulkan Alloh rozi bo'ladigan xizmatni Alloh nasib etgin. Mana bu qorilarimiz Muhammad Zoir, bu Abdulbosilarga Xudo yomon ko'zlarni, yomon so'zlarni o'zing asragin. Qur'onni haqqida ado etadigan, Qur'onni mana shu tarzda o'qilishligini xalqqa yetkazib, Parvardigorni faqat rizosini umid qilgan holda Allohga butun xalqni hidoyatiga bularni ham Alloh sababchi qilib, bularga ta'lim bergan ulkanlar niyat ustozlarni Alloh rahmatinga olgin, ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim. Sallallohu ta'ala ala sayyidina Muhammad va ala olihi va ashabihi ajma'in. Rahmatika ya Rahman. وانتشت روحي